Davlat fuqarolik xizmati to'g'risidagi qonun loyihasi Oliy Majlis Qonunchilik palatasiga kiritildi. Qonun loyihasiga muvofiq, endilikda davlat fuqarolik xizmati lavozimlarining davlat reyestri yuritiladi hamda davlat fuqarolik lavozimlari guruhlar, toifalarga bo'linadi va malaka darajalari hamda davlat fuqarolik xizmati lavozimi turkumlari tartibga solinadi. Bundan tashqari, qonun loyihasida davlat fuqarolik xizmatini o'tash bilan bog'liq cheklovlar belgilanib, o'zaro yaqin qarindoshlik yoki qudan chilikda bo'lgan shaxslar bevosita bo'ysunuv va nazorat ostidagi davlat fuqarolik xizmati lavozimini egallash, pedagogik, ilmiy va ijodiy faoliyatidan tashqari boshqa haq to'lanadigan faoliyat turi bilan shug'ullanish, tadbirkorlik faoliyati bilan shug'ullanish, mavqeidan foydalanib yoki o'z xizmat vazifalarini bajarishi evaziga har qanday turdagi mukofot yoxud sovg'a olish, chet el fuqaroligiga ega bo'lish, respublika hududidan tashqarida hisob varaqalari ochish va egalik qilish, ko'chmas va boshqa mulklarga egalik qilish taqiqlanmoqda.